Agar siz bugundan boshlab koreys tili o'rganishga kuniga 1 soat vaqtingizni ajratadigan bo'lsangiz, taxminan 6 oydan so'ng sizda koreys tilidan topik 2 yoki 3 daraja bo'lishi mumkin. Kelinglar buni raqamlarda ko'rib chiqamiz. 6 oy degani 180 kun degani. Kuniga 1 soatdan shug'ullansangiz, sizda 180 soat bor degani. Agar kuniga 10 tadan so'z yodlagan taqdiringizda ham 6 oyda siz 1800 ta so'z bilasiz degani. Bu degani Koreyada siz ish topishingizda yoki yashashingizda hozirgi bor muammolarni deyarli 80% ni yo'qotasiz degani. Savol tug'ilishi mumkin, menda vaqt yo'q, o'qituvchi topishim qiyin. O'qituvchi, ChatGPT, onlayn sun'iy intellekt, YouTube deyarli bepulga o'rgansangiz bo'ladi. Vaqt masalasiga keladigan bo'lsangiz, telefoningizda necha soat vaqt ajratib turganingizni bitta tekshirib ko'ring. Agar shuni yarmini bor yo'g'i 6 oy o'zingizga disiplina qilib ajratadigan bo'lsangiz, hozirgidan hayotingiz 10 barobar yaxshilanadi. Savol tug'iladi. Demak, Koreyada yaxshi hayotga o'tish shunchalar osonmi? Menda 6 oy vaqt bo'lsagina men shu qiyinchiliklardan o'ta olamanmi deb tug'ilishi mumkin. Ha, javob juda ham oddiy. Bu shunchalar osonki, shunchaki ko'pchilik qilishni xohlamaydi.